O'zbekiston Respublikasi o'simliklar karantini va himoyasi agentligi kadrlarni qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish bo'yicha muhim chora-tadbirlarni amalga oshirmoqda. Xususan, yetakchi xalqaro tashkilotlar ekspertlarini jalb etgan holda o'simliklar karantinini va himoyasi ilmiy tadqiqot institutida ilmiy amaliy anjuman tashkil etildi. O'simliklarning himoya qilish sohasi muammolari va ularning zamonaviy yechimlari mavzusiga bag'ishlangan anjumanda mahalliy mutaxassislar hamda Turkiya, Italiya, Irlandiyalik ekspertlar ishtirok etishdi. Har bir mutaxassis o'z yo'nalishi bo'yicha yig'ilganlarga batafsil ma'lumot berib o'tdi. Masalan, italiyalik mehmonlar qishloq xo'jaligi mahsulotlarini saqlashda yuqori samaradorlikka erishish uchun foydalaniladigan vositalar, ularning miqdori, ta'siri va ishlatish tartibi haqida tafsilotlar bilan o'rtoqlashdi. Turkiyalik mutaxassis esa o'z ma'ruzasida oziq-ovqat mahsulotlariga qo'yilgan xalqaro talablarning mazmun mohiyatini yoritib berdi. Butun dunyoda mavjud ocharchilik muammosi o'simliklar karantini va himoyasi sohasi naqadar muhimligini namoyon etadi. Shu sababdan qishloq xo'jaligi mahsulotlarining fitosanitar xavfsizligini ta'minlash muhim. Qishloq xo'jaligi sohasi mamlakatlarning milliy daromad manbai bo'lib, aholi bandligini ham ta'minlaydi. Gibrid formatdagi ilmiy tadqiqot anjumanini viloyatdagi mutaxassislar ham onlayn kuzatib borishdi. Kelajakda o'simlik karantini himoya sohasi bo'yicha zararli organizmlarni boshqarish, ularni eksport jarayonida mahsulotlarni oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha ham ko'plab loyihalar bo'yicha ilmiy tadqiqotlar amalga oshirish kerakligi yaqqol namoyon bo'ldi. Respublikamizda ko'plab bu soha bo'yicha amalga oshirilgan, lekin bularni joriy qilish masalasi dehqonlarimiz bilan klasterlarimizda hamkorlikda ishlash asosiy vazifamiz bo'ldi. Anjuman o'simliklar karantini va himoyasi sohasidagi dolzarb muammolar muhokamasiga bag'ishlangani bilan ahamiyatli bo'ldi. Tadbir yakuniga ko'ra fitosanitar xavfsizlikni ta'minlashda ilmiy, uslubiy va ta'lim salohiyatini rivojlantirish, zamonaviy innovatsion yechimlar, rejalashtirish va boshqarish usullarini, ilg'or texnologiyalarni joriy etishda xalqaro hamkorlikni kengaytirish, sohada kadrlarni qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirishni tashkil etish bo'yicha qator kelishuvlarga erishildi.